Inaprom 2021. Nihoyasiga yetayotgan haftaning muhim iqtisodiy voqealiklaridan biri aynan shunday nom bilan ataldi. Ya'ni mamlakatimizda birinchi marotaba tashkil etilgan va 5-7 aprel kunlari O'zekspo markaz pavilyonlarida o'tkazilgan Inaprom 2021 ko'rgazmasi mamlakatimiz iqtisodiy taraqqiyotida yana bir yorqin sahifa bo'lishiga ishonchimiz komil. Ushbu ko'rgazmada 300 dan ortiq kompaniya va biznes delegatsiyalari ishtirok etib, xorijiy kompaniyalar bilan jami 3 milliard dollardan ortiq qiymatga ega bo'lgan 300 dan ortiq kelishuvlar imzolangani muhim albatta. Xususan 2 milliard 100 million dollarlik 28 ta investitsiya kiritish bo'yicha 381 million dollarlik 245 ta eksport bo'yicha kelishuvlarga erishildi. Asosan mashinasozlik, metallurgiya, energetika, kimyo va farmatsevtika sanoatlariga oid bo'lgan ko'rgazma doirasida 200 dan ortiq uchrashuvlar va 15 ta biznes tadbir o'tkazilganligi esa unga yanada aytish mumkin bo'lsa, ishchanlik xarakterini baxsh etdi. Rossiya va O'zbekistondan tashqari Fransiya, Germaniya, Chexiya, Yaponiya, Belarus, Qozog'iston, Qirg'iziston va Armanistonning sanoat korxonalari hamda biznes delegatsiyalari ishtirok etgan ushbu ko'rgazmaning mamlakatimiz iqtisodiyotini rivojlantirishdagi o'rni, ahamiyatini, qolaversa, biznes hamkorlikni mustahkamlash borasidagi jihatlari xususida hozirgi sharhimizda bilib olasiz. Inaprom xalqaro yirik sanoat yarmarkasi. U O'zbekistonga nima beradi? Avvalo, mazkur xalqaro yarmarkani juda katta bozorga qiyoslash mumkin. Yildan Yekaterinburgda start olgan Inaprom yarmarkasining umumiy maydoni 50 ming kvadrat metrni tashkil etadi. Taqqoslash uchun Yekaterinburg Expo xalqaro ko'rgazma majmuasining 4 ta pavilyonini egallaydi. Ko'rgazmada har yili dunyoning eng yirik kompaniyalari, jumladan Siemens, Fanuc, Mazak, Rital, Kuka, Yaskava, Volvo, SAP, qolaversa, Rossiyaning yetakchi ishlab chiqaruvchilari hisoblangan Rostec State Corporation, Sinara Group, Shell Pipe, Rosatom kabilarning 600 dan ortiq mahsulotlari namoyish etiladi. E'tibor bering, har yili Inaprom sanoat yarmarkasida dunyoning 70 mamlakatidan 50 mingga yaqin mehmon tashrif buyuradi. Ta'kidlash kerakki, O'zbekiston va Rossiya turli sohalarda qo'shma loyihalarning yirik to'plamini amalga oshirmoqda. 2020 yilda pandemiyaga qaramay mamlakatlar o'rtasidagi o'zaro savdo aylanmasi qariyb 6 milliard dollarni tashkil etdi. Maqsad esa bu ko'rsatkichni 10 milliard dollargacha yetkazish. Sanoat haftaligi yangi kooperatsiya loyihalarini shakllantirish, o'zaro manfaatli shartnoma va bitimlarni imzolash uchun ajoyib platforma sifatida ahamiyatlidir. Ayni jihat, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya Federatsiyasi sanoat va savdo vaziri Denis Manturov boshchiligidagi delegatsiya uchrashuvida alohida e'tirof etildi. Unda O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi keng ko'lamli amaliy hamkorlikni yanada kengaytirish, strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Xalqaro tajribadan ham ma'lumki, sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi qancha o'ssa, shuncha qo'shimcha qiymatga ega mahsulot hajmi ortadi. Ma'lumotlarga ko'ra, oxirgi 4 yil davomida mamlakatimiz yalpi ichki mahsulotda sanoatning ulushi 26.6% dan 35.5% ga, ayrim tarmoqlarda esa sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 10 barobardan ko'proq oshdi. Xalqaro Inaprom haftaligining sessiyalarida ham o'zish nuqtalari bo'lgan eng istiqbolli tarmoqlar diqqat markazida bo'ldi. Mazkur tarmoqlarni kengaytirish, Yevrosiyo mintaqasida xalqaro sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish va qo'shma sanoat korxonalari sonini oshirishga sezilarli turtki beradi. Sohada munosabatlarni chuqurlashtirish, ilmiy va texnologik hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha aloqalar ahamiyati, mazkur jarayonlarda xususiy sektorning faoliyati ishtirokini ta'minlash zarurligi qayd etildi. Toshkent haftalikni o'tkazish uchun bejiz tanlanmadi. O'zbekiston bosqichma-bosqich sherik davlatlar bilan hamkorlik imkoniyatlarini kengaytirmoqda. Respublika soliq, bojxona, valyuta qonunchiligini liberallashtirmoqda. Erkin iqtisodiy zonalar tashkil etilib, taraqqiyotning tarmoq strategiyalari yangilanmoqda. Bu yerda mashinasozlik, metallurgiya, energetika, axborot texnologiyalari, tibbiyot va farmatsevtika sanoat yutuqlarini namoyish etayotgan 300 dan ortiq Rossiya kompaniyalari bizning ushbu tadbirga katta qiziqish bildirganimiz isboti. Bunday o'zaro sa'y-harakat natijasini beryapti. Hatto o'tgan yili davlatlarimiz o'rtasida tovar aylanmasi 15.5% ga o'sdi.
Россия делегациясы рахбарының фикрича, жахон санатының өсіш драйвера бұ еркін савдо айланмасы, инфратузылмави лайхалар ва яшил энергетика. Малыматларге кора, өткен елі жахон иқтисадияты 4.3%-ге пасайган. COVID-19-ге қаршы тұрышке мысаллар көп, ама улар арасында ең самаралисы бұ глобал хамкорлик. Инновациялар ва инвестициялар санат рожда мухим. Уларның асосы неса албатта илмфан, IT-технологиялар, суни интеллект ва малакари мутахассислар ташкил етады. Сессияларда рақамли ишлаб чиқариш, энергетика соҳасидаги инновациялар, халқаро ишлаб чиқариш лоиҳаларини молиялаштириш, машинасозлик, технологиялар трансфери, тажриба интеграциясы, коронавирус пандемиясини бартараф этиш шароитида фармацевтика бозори каби мавзулар устувор бўлди. Решение проводить иннопром именно в Ташкенте. Иннопром ko'rgazmasining Toshkentda o'tkazilish qarori juda o'rinli. Bundan maqsad u Rossiya va O'zbekistonning sanoatda yanada chuqurroq integratsiyalashuviga chorlaydi. Ya'ni savdo-sotiq, do'stlik aloqalarini mustahkamlashga xizmat qiladi. Men Toshkentda ko'p bo'laman va Toshkentdagi o'zgarishlar shiddat bilan bormoqda. Yaqinda Buxoroda bo'ldim. Men yangi loyihalarni ko'rdim. Shuningdek, xorijiy mutaxassislarni ko'p uchratdim. Yaqingacha bunday holat kuzatilmagandi. So'nggi yillarda O'zbekiston iqtisodiyotida keskin o'sish kuzatildi. Bundan xursand bo'lmaslikni iloji yo'q. Nazarimda Innopro ko'rgazmasining aynan Toshkentda o'tkazilishi to'g'ri bo'ldi. Biz O'zbekistonning iqtisodiyotidagi o'zgarishlarni ko'rib turibmiz. Jumladan, bizni kredit sifati qoniqtirmoqda va biz yil oxirigacha 1 milliard dollar kredit yo'naltirmoqchimiz. Bugunga kelib, portfelimiz 0,5 milliard dollarni tashkil etmoqda. Safkombankning oxirgi tahlilida O'zbekiston Markaziy Osiyoning yangi yo'lbarsi deya baholanmoqda. Biz kelgusida ham respublikaning faol rivojlanish jarayonlaridan kuzatib boramiz. Двумя самолетами, специально заказанными под это более 116 представителей бизнеса. Biz ikkita buyurtma samolyotda 116 nafar turli sohalardagi vakillarimiz bilan keldik. Bu katta va muhim jamoa. Dasturdan katta natijalarni kutyapmiz. Davlat miqyosidagi kelishuvlar, ya'ni energetika, axborot texnologiyalari, qurilish kabi sohalardagi loyihalar hududlarga sekin-asta kirib bormoqda. Ayni paytgacha Innopron faqat Yekaterinburgda o'tkazilayotgan bo'lsa, u birinchi marotaba xorijda, ya'ni O'zbekistonda tashkil etildi. Mazkur 70 ming mehmonga ega ko'rgazma o'zbekistonlik ishbilarmonlar uchun ulkan bozor, qolaversa Rossiyaning sanoati uchun ham katta yutuq. Demak, u ikki tomon uchun ham birdek manfaatli. Innopromda dunyoning 20 mamlakatidan kompaniyalar ishtirok etdi. Xususan O'zbekistondan 1000 dan ziyod, Rossiyadan 300 dan ziyod sanoat korxonalari, shuningdek qo'shni mamlakatlardan va yana Belarus, Italiya, Fransiya, Germaniya kabi Yevropa davlatlaridan yetakchi brendlar mahsulotlarini yarmarkaga qo'ydi. Мне кажется, что современный Узбекистан отличается... Menimcha zamonaviy O'zbekiston davlatlarga ochiqligi bilan farq qiladi. Bunga birgina misol 90 dan ortiq davlatlar mamlakatga vizasiz kirishi fikrimiz isbotidir. Sayyohlar oqimi ham ortganini ko'rish mumkin. Shuningdek, texnologik rivojlanishda ham biz ijobiy o'zgarishlarni kuzatyapmiz. Bu yerda har qanday hamkor yaxshi qabul qilinadi. Bu davlatning yana bir pog'ona yuksalish imkoniyatini oshiradi. Bizning g'oya va loyihalar mamnuniyat bilan qabul qilinmoqda. Hamkasblar bizni eshitishga tayyor. O'zbekistonga eng yaxshi loyihalarni taklif etishga tayyormiz. Biz shuningdek raqamli iqtisodiyot xususida ham takliflar berdik va men o'zbekistonlik hamkorlar tomonidan bunga ijobiy munosabat bildirilganiga guvoh bo'ldim. Я, например, за свою жизнь побывал более чем 60 странах. Hayotim davomida dunyoning 60 ga yaqin davlatlarida bo'ldim va taqqoslash maqsadida ilk marotaba O'zbekistonga tashrif buyurdim. Bizning nigohimizda O'zbekiston iqtisodiyoti jadal rivojlanayotgan mamlakatlar qatorida. Barcha sanoat sohalari ham shular jumlasidan. So'nggi 3-4 yil ichida katta modernizatsiya ishlari olib borilayotgani ko'zga tashlanmoqda. Yevropa, Xitoy va Arab davlatlari Rossiya bilan birgalikda moliya sanoat tizimidagi maishiy zanjir rivojlanib bormoqda. Gap 3-chi davlatlar bozorlariga kirish haqida boryapti. Sanoat kooperatsiyasi bo'yicha olib borilayotgan ishlar ayni shu maqsadlarga xizmat qiladi. Присутствуют все министры, руководители, отвечающие за промышленность, Киргизия, Белоруссия, Казахстан, Армения. Darvoqa, bu rossiyalik hamkasblarimiz olgan intervyudan parcha. O'tgan hafta ko'plab xorijlik jurnalistlar Toshkentda bo'lishdi. O'zbekistonning bahori, betakror taomlari, bozori va albatta Innopron davlatlar o'rtasidagi kooperatsion aloqalarga bag'ishlangan reportajlar tayyorlashdi. Министр был принят президентом Мирзиёевым, при котором за последние 5 лет Узбекистан со своим 35-миллионным и очень молодым населением на глазах превращается в какую-то очень новую страну. Взять новые линии Ташкентского метро, посмотрите, какой
все передовое. Это новое производство на возведенном с нуля в последние 4 года российскими инвесторами Ташкентском металлургическом заводе. Ну а еще Узбекистан — это, конечно, древняя культура. Для чего в Ташкенте и строят сейчас свой исламский центр? А в конце концов, ведь Авиценна был родом отсюда. Вести в субботу. Солнечный Узбекистан. Весна. Ну и несколько слов о сегодняшней площадке. Ташкент выбран не случайно. Узбекистан – стратегический партнер нашей страны. Об этом еще накануне форума говорил Денис Мантуров. Ну вот простой пример. За прошлый сложный пандемический год двум странам удалось нарастить взаимный товарооборот. Он достиг 6 миллиардов долларов. Ну и цель амбициозная – довести его до 10 миллиардов долларов. Иннопромда худутлар алохда стендлар блан хатнашда. Айны шучихатхам уни сер махсулигина таамилада. Масалан, наманьялей тадбург. Бұрқор үшін Лондон бозорге юл ашылген болса, Ташкент вилайетінің Нурафшон шахрыда индустриал парк, Зангиотада логистика маркезі құрыладыген болды. Этібар берін құдудлар ва тармақлар корхоналары жамы 2 миллиард доллардан зиот инвестиция келешуларны имзалады. Көргезмеда Россиядан 13-ті ва Узбекистандан барша құдудлар ең сонге санаат маслодлар білен іштірак етті. Иннопром көргезмесіді Xorazm viloyati faol ishtirok etdi. Xorazm viloyatidan 130 tadan ortiq tadbirkorlarimiz o'z mahsulotini namoyon qildi. 39 million dollarlik hamkorlikdagi kelishuvga erishdik. Shu jumladan 21 million dollarlik mahsulotimizni Xorazm viloyatida ishlab chiqariladigan mahsulotlarni eksport qilish bo'yicha va 17 million dollarlik mahsulot qo'shma loyihalarni Xorazm viloyatida amalga oshirish masalasida. Yakunlangan Innoprom sanoat haftaligi ko'rgazmasida Toshkent viloyati 40 dan ziyod mahalliy korxonalar tomonidan stendlarda o'z mahsulotlari bilan ishtirok etgan ko'rgazmada 8 ta korxona 22 million dollarlik shartnoma imzoladi. Bundan tashqari 5 ta memorandum imzolandi. Jumladan Tatariston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari hamda Toshkent viloyati hokimligi yangi loyihalar bo'yicha o'zaro kelishib memorandum imzolandi. Bundan tashqari Rossiya Federatsiyasining Строитель 98 korxonasi tomonidan Toshkent viloyatining Zangiota tumanida 90 million dollarlik logistika markazini qurish loyihasi imzolandi. Yana bir memorandum Rossiya Federatsiyasining Современный transportный texnologiya korxonasi bilan birga imzolandi. Ushbu imzolangan memorandumning asosiy maqsadi Toshkent viloyatida gaz rusumidagi transport vositalarini xizmat ko'rsatish va yangi komplektatsiyalarni yig'uvchi korxonalarni tashkil etishdan iboratdir. Innopromda erishilgan yana bir yaxshi natija. Tez fursatlarda Rossiya-O'zbekiston o'rtasida yashil eksport logistika yo'lagi tashkil etiladi. Bu birinchi navbatda logistika sarf xarajatini kamaytiradi. Rossiya eksport markazi tashkiloti bilan biz O'zbekistonda savdo logistik koridorini tashkil qilish bo'yicha boshlang'ich muzokaralarni boshladik. Bu koridorni asosiy maqsadlari o'zida ham moliyani, ya'ni savdoni moliyalashtirishi, logistikani va innovatsion yondoshgan holda raqamli tijoratni tashkil qilish. Mahsulotlar uchun showroomlar va ko'rgazmalar tashkil qilish. Bundan tashqari bizni eksport qiladigan mahsulotlarimizni inspeksiyasini O'zbekistonni o'zidan turib tashkil qilish bizni eng asosiy olib borayotgan mana shu muzokaralarimizning maqsadi shu. Bu yashil yo'lak degan tizimni shakllantiradi. U birinchidan mahsulotni haqqini, ya'ni pulini bu shu yerni o'zidan olishni imkoniyatini beradi. Nimaga desa, u yerdagi o'sha tarmoq supermarketlar o'z mahsulotlarini shu yerda sertifikatsiyadan o'tganlaridan keyin ular tasdiq hujjatini oladilar. Kelishuvdek bo'lganidan keyin ular pulini shu yerni o'zida berishlari, to'lashlari mumkin bo'ladi. Bu bilan bizni tadbirkorlarimizni bir necha noqulaygarchiliklardan biz xalos qilamiz. Ikkinchi bizni kelishuvlarimizdan biri Rossiyaning umummilliy Delovaya Rossiya jamoat tashkiloti bor. Bu o'zida juda ham ko'plab biznes doiralarini birlashtirgan tashkilot. Mana shu tashkilot bilan biz biznes diplomatiyani yo'lga qo'ydik. Bu o'zaro investitsiya almashinuv tizimi. Ya'ni bizni ham investorlarimiz bor, Rossiyaga investitsiya kiritishni istagan. Rossiya tarafidan bizni sohalarimizga u yerdan investitsiyalar kiritish ehtiyoji bor. Shu tarafdan biz investitsiya o'zaro investitsiya almashinuv tizimini yo'lga qo'yish. Ikkinchidan yuqorida aytib o'tgan savdo tizimini yo'lga qo'yish. Mana Delovaya Rossiya bilan biz hozir
birinchi pilot loyihamiz bu Toshkent bilan Samara savdo uylarini ulash. Ya'ni bizni tadbirkorlar Toshkentda maxsus 17 gektar joyda xaridlar majmuasini biz shakllantiryapmiz. Ya'ni bizni savdogarlarimiz o'sha yerga kelib mahsulotlarni topshirishlari mumkin bo'ladi va bu mahsulotlar Samara xuddi shunday savdo majmuasiga boradi va u yerdan keyingi manzillarga qarab mahsulotimiz tarqaladi. B2B formatdagi uchrashuvlar. Ularda o'zbek biznesmenlari xorijlik hamkasblar bilan katta-katta rejalarni muhokama qildilar. Yangi istiqbolli yo'nalishlarda hamkorlikdagi ko'plab loyihalar kashf etildi. Haftalik davomida banklar, assotsiatsiyalar, yirik ishlab chiqarish korxonalari, tarmoqlar, brend kompaniyalar yangi hamkorlar bilan ko'plab memorandumlar imzoladi. Mana shu ko'rgazma miqyosida bizani davlatimizga juda ham ko'p investitsiya sarmoyalari kirib keldi. Ya'ni istiqbolli rejalar, istiqbolli investitsiya loyihalari, import, eksport kelishuvlariga erishildi. Jumladan chet elning yirik korxonalari va kompaniyalari bilan mamlakatimiz viloyatlarini tarmoq va korxonalar o'rtasida 300dan ortiq kelishuvlar imzolandi. Ulardan 2 milliarddan oshiq 28 ta investitsiya loyiha, 381 million dollarlik jami 245 ta eksport bo'yicha 690 million dollarlik jami 300 ga yaqin import kelishuvlar imzolandi. Eng yirik imzolangan kelishuvlarni sanab o'tadigan bo'lsak, bu Surxondaryo viloyatida gazni qayta ishlash zavodi, ya'ni umumiy qiymati 900 million dollarlik investitsiya loyihasi. Shuningdek, o'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati bilan o'sha Rossiya Federatsiyasini korxonalari o'rtasida umumiy qiymat 730 million dollarlik investitsiya loyiha kelishuviga erishildi. Ko'rgazmada yurtimizning yirik sanoat uyushmalari ham juda ham faol ishtirok etdi. Xususan UZ tekstil sanoat va UZ LTX sanoat uyushmalari jami 93 ta yirik loyiha umumiy qiymati 107 million dollardan oshiq eksport kelishuvlariga erishdi. Ya'ni o'sha tekstil mahsulotlarini ko'rgazmada qatnashgan davlatlarga yetkazib berish to'g'risida. Ushbu o'tkazilgan yirik sanoat ko'rgazmasi yurtimizda juda ham katta taassurotlar qoldirdi. Tadbirkorlar o'rtasida, yirik uyushmalar o'rtasida biz o'zimizga kerakli kelishuvlarga erishdik. Bundan tashqari, joriy yilning iyul oyida Yekaterinburg shahrida ham xuddi shunday Innoprom yirik sanoat ko'rgazmasi o'tkazilishi rejalashtirilgan. Xudo xohlasa, hozirgi kunda biz bu yig'inda ishtirok etishni tayyorgarlikni boshlab yubordik. 10 mingdan ortiq mehmonni kutib olgan xalqaro Innoprom haftaligining umumiy natijasi 3 milliard dollardan ortiq qiymatdagi kelishuvlar bo'ldi va yana u dolzarb muammolarning yechimiga, biznes va ishlab chiqarish integratsiyasidagi eng nozik jihatlarni yig'ishga zamin bo'ldi.